Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Bugun biz Qo'qondagi PVX maramir sotadigan do'konga tashrif buyurdik. Hozir sizlarga PVX maramirlar polini obzor ko'rsatib beramiz. Adresimiz Qo'qonda. Ko'rsatib qo'yasiz. Akalar, mana ko'rishlaringiz mumkin PVX mirarimiz. Kafelda o'rnidan, kafelda qotili deyiladi. Bu buklari, zinalari sinmaydigan narsa. Mana bukib ko'rsatyapmiz. Hech narsa bo'lmaydi. Mana. Xohlagan qotillarda qilib beraman. Mana ko'rishlaringiz mumkin. Juda ham chiroyli ishlangan. Xullas patologga ham bo'ladi, pollarga ham bo'ladi, hammomlarga, devorlarga ham bo'laveradi, universal. Ko'rishlaringiz mumkin mana. Hech narsa bo'lmaydi, bu ko'rsatyapti. Oddiy bunaqangi bir dona germetika bo'ladi. Buni o'zingiz ham yopishtirib olsangiz bo'laveradi. Bu juda ham nolga qo'yib yopishtirilmaydi. Shu oddiy holatda yopishtirsa bo'laveradi. Hozir sizlarga to'liq ma'lumotlar beramiz. Narxlari bilan adreslarini yana bir qator tushuntiramiz. Aka, ma'lumotni berib yuborasiz. Hop, bizda PVX maramir optim joyiga tashrif buyurdilar. Hop, bizda shunaqangi tillozor, ya'ni tillozorlar, nimalar, revolyutsioner panellar bor. Bir boshdan ko'rsatib boramiz. Mana bu yerda oqlardan bor, ofis boqlaridan, bu yerda mana mebelning ranglaridan bor. Buni yaqinroq ko'rsatasiz, mana buni u matrisa. Hop, atachinto sifati, buni ham juda ham zo'r gul. Ko'pchilik hammomga ishlatishadi. Revolyutsioner panellar juda ham arzon narxlarda, optim narxlarda qilib beramiz. Mana buni ichki tashqi burchaklarini bir ko'rsatib yuboring. Mana ichki bu konechnisi, bu sayda aytildi. Bu tashqi burchugi. Buni ichki burchugi mana. Hala, buni ham ko'rsatib yuboring. Tilla rangli tasmalar, obunlariga ham deb yopishtirib qo'ysak ham bo'ladi. Xolagan fasonlarni o'zlarini chiqarib olasan. Hop, buni hamma turi bo'ladi. Buni orqasida kilagi bor, ustida mana plyonkasi bor mana. Bunday qilsangiz mana tillosi ajraydi. Judayam zo'r. Hop, keyin mana bitta kilagi yopishtira olasizlar. Kile masalasi bo'yicha kimga shunaqa kilaklar bo'lsa, kerak bo'lsa, optim narxlarda beramiz. Juda ham arzon narxlarda beramiz. Hop, turli ozorlarni bir ko'rsatib yuborasiz. Mana bu ham yangilik, mana bu ham matli. Mana saydentillari, mana buni har xil rangidan bor. Kumush, qora, kulrang, bronzaviy ranglardan bor. Hammasi. Mana o'sha revolyutsioner panellar, tilla uzorlar, mana kumush uzorliklari qaranglar. Buni tillosi, kumushi o'zi bilan. Bu yerda rebellar juda ham ko'p, mana ko'rishlaringiz mumkin. Juda ham chiroyli hammomlarga bular juda ham boshqacha turadi. Kafel yopishtirib, uni ortiqcha rasxod qilmaysizlar, bundan bitta yopishsizlar, umr boyi bu xizmat qilaveradi. Juda ham baquvvat, yaxshi ishlangan rebellar ko'p, mana ko'rishlaringiz mumkin. Xolaganlarni olaverasizlar, mana tomonlarda ham. Ko'pchilik so'rashadi, rekaga qilamizmi, qumshuvoq holatga qilamizmi deb. Buni farqi yo'q, profilmi, qumshuvoqmi, shuni yopishtirib qo'yaverasizlar. Buni kvadratga sotiladimi, turishiga sotiladimi shu bittasi? Bu listga sotiladi. Bitta listga. Ha, narxlarni bir qator aytib yuborasiz. Xo'p, agar sizdan keldi deb aytishsa, arzon beramiz. Bitta listini 345 ming so'mdan beramiz. Xo'p, buni razmeri 122 ga 280 bo'ladi. 122 eni, uzunligi 280. Ha, bizni kanaldan ko'rib kelsalaring, sketga qilib beradi. Yaxshi narxlarda qilib beradi. Mana bog'lanaverasizlar. Juda ham sifatli ishlangan mana. Juda ham chiroyli ishlangan, qaranglar, ikkalar. Mana chiroyli narsalar. Adresimiz Qo'qon shahrida, telefon nomerlarini qo'yib qo'yamiz. Bemalol kelib, o'zlarining ma'qul kelgan zakaz qilib olsin. Dastavka hamma joyga bor, kelishgan narxlarga qilib beradi mana. Qo'shni davlatlarga ham. Aylab juda ham zo'r. Suvni o'zi olmaydi, o'tda yonmaydi, suvda cho'kmaydi xullas. Zo'r. Mana patologlarni ko'rsatib qo'y, mana patologga yopishtirilgan. Ana patologga ham bo'ladi, oyoqdagi yerga ham bo'ladi, devorga ham bo'ladi. Universal joy tanlamaydi umuman. Kirovishda yozuvni ko'rgan bo'lsangiz, fabrika natijali patolog deb qo'ygan. Natijali patolog foto oboylar kerak bo'lsa ham telefon qila olasizlar. Gulli, har xil anatomik gulli hammasidan bor. Mana bu nimalari asosan bu elektronik katalog bo'ladi, natijnoyda. U foto oboylar mana. 3D hammasidan bor mana. Buni bir gulini ko'rsatib yuborasiz. Butun O'zbekistonga olib borib o'rnatib beramiz. Natijali patologni. Dastavkalari bor ekanlar. Butun O'zbekistonga kelasizlar, buyurtma berasizlar, tayyorlari bo'ladi. Kutmaysizlar, bemalol olib ketishlaringiz mumkin. Dastavkani qilib beramiz. Juda ham vibrlar ko'p. To'g'risi bu yerda video qilishga vaqt yetmaydi. Vibr ko'p ekan. Kelaverasizlar bemalol.